Jim bu gaplar ostida, zamonaviy shoir ritm ostida. Qancha gaplarimni qoldim saqlagancha, qancha yo'l bosdim distan sahnagacha. Faoliyati saytimni to'xtatildi zum. Nega qatorlarimiz emasda dil uzun? Tushunib tinglasa asta dil huzuri, tushunib tinglasa xasta dil uzr. Bo'ldik musofir, bo'ldik begona, o'tirib kutardi uyda tek ona. Через нет bo'lsa-da kuzatib barini, san ko'rgan narsalarni eshitib xabarini. Yarim yilni to'liq qorlar qoplagan, begona suvni jerkanib ho'plagan. Hid qildi megafon Yota butelni, nimagadir sog'inaman eski Uselni. Jonga tegdi, bari ketaman uzga, narsamni yig'ishtirib tayyorlanib kuzga. Vatanimni sog'inganim yozilgan bu yuzga, hatto KFCni alishmayman tuzga. Barpala bartish metrodan bezor, har bir odam bir mehribonga zor. Negadir quyosh nuri tabiatda ozmi? Shuncha yildan beri ko'rmadim yozni. Man uchun bu yozmas, bir kun ham ozmas. Maqtashganida nimaga bu rostmas? Topganim patent, chegaraga chiqdim, chegaradan nariga ketishga iliqdim. Ey, документы! Eshitilib ratsiya, vatanimda yashaganim без registratsiya. Boshpana bo'lmas ekan o'zga tomida, yurish yoqmadi migrant nomida. Gazni bos, gazni bos, ketdik, bu yerlar salqin. Yo'lma yo'l eshitib to'g'ri, qish yaqin. Chidadik hamma injiqliklariga, uzda bo'lsak chidamasdik qiliqlariga. Yiqqanim bo'ldi qancha yil tiyin, harbiy xizmatdan anchayin qiyin. Yiroqdan qaraganda dil kuymasdek, hatto mevasi haqiqiy emasdek. Bosdik, qancha yuramiz cho'ldan, yo'l bo'yi olishadi pasportni qo'ldan. Asta jilovlab kelgan g'azabni, hayot emas yo'l tugatar asabni. 100 rubl berdigan gapdan charchadik, yo'limizda turishadi qator archadek. Charchadik barini termilib ko'ziga, hazilga olib kulib tushunarsiz so'ziga. Xudo sabr bizga ber sabr, axir bizni kutishadi uyda besabr. Bo'ldik musofir, qo'pol migrant, qani endi zo'r TVni ko'rsatsa ekran. Kerak emas internet, kerak emasdir YouTube, havas qilgandik ichimizga yutib. Telefonda aytishadi quyosh ezibdi, shukur qil bizni qorlab ezibdi. Keldim, ko'rdim, o'zgaribdi shahrim, ketaman deganiga sochaman zahrim. Ketaman degani bu oddiy so'z emas, o'zbekdan boshqasi mehmon do'st emas. Bormaganlar nega borishga tayyora, borgan bilar go'yo o'zga sayyora. Sotqindan ko'ra mardlar kamroq, yo'l bo'yi nimagadir naushnik hamroh. Ta'sirsiz duo ishlar yurishiga, hech qiziqmasdim dollar kursiga. Muomala kiyim, hatto o'zbekcha poyabzal, mani bitta mahallam Citydan afzal. O'zimizda mehmonga muomala atalgan, nega bizga migrant nomi qadalgan? Qancha qanchasi adashgan rost, soxta pechat bilan aldashgani rost. Oylab kutib topilsa zora ish, topilsa topiladi pori qora ish. Borishimga ko'rdim bir kamchilikni, biz unutgan edik millatchilikni. Har kuni ketishadi uyga hamma emas, har kuni ketishadi, lekin san emas. Ularga shu sovuq ham issiqroqdek, o'zimizni tutishga urindik oqdek. Boqdik bariga chetdan simdan, yalag'ali kelishadi kimlar zimdan. Tunlar uzundan uzun, qish naqshi, -40dan plyusi yaxshi. Tuyulardi san'at davrasi to'xtak, endi bo'lsa ko'nglimdagi navo yo'qdek. Baland shaharga biznikilar qaramadi, rasmga tushishdan boshqasiga yaramadi. Shoshilmaganida tezlashib reaksiyam, tezroq to'ldiraman deklaratsiya. O'zga chegarada loqayd kuchli, shu yerda tushunaman biznikilar kuchli. Dardingni izlama o'zga trekdan, aytolmagan gaplaringni aytaman repdan. Tushunib tinglasa.